Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan morskoy roddagi so'zlarga nisbatan menda biror nima bor yoki menda biror nima yo'q deb aytishni o'rganib olamiz. Demak, birinchi qoida. Agar bizning morskoy roddagi so'zimiz undosh harf bilan tugasa, biz deylik brat so'zi, aka so'zi. Meni akam yo'q deb aytishimiz uchun shu so'zdan so'ng a harfi qo'yiladi. Masalan, u menga net brata, mening akam yo'q. Agarda mening akam bor demoqchi bo'lsak, so'zga hech qanday qo'shimcha qo'yilmaydi. Masalan, u menga есть брат. Ikkinchi so'zimiz. У меня нет самолёта. Mening samolyotim yo'q. У меня есть самолёт. Mening samolyotim bor. Keyingi so'zimiz telefon. У меня нет телефона. Mening telefonim yo'q. У меня есть телефон. Mening telefonim bor. Tushunib oldingiz degan umiddaman. Agar tushungan bo'lsangiz, ushbu video ostiga o'zingizdan 3 ta misol yozib qoldiring. Ikkinchi qoida. Agarda morskoy roddagi so'zlarimiz a yoki ya harflariga tugasa, masalan, dedushka bobo yoki dyadya tog'a amaki. Bunday holatda bizning a va ya harflarimiz i harfiga aylanib ketadi va meni bobom yoki tog'am yo'q ma'nosida keladi. Masalan, у меня нет дедушки. А ига айланды. Менің бобом йоқ. У меня есть дедушка. Менің бобом бор. Бор дегенде хеч қандай өзгеріш болмайды. Йоки, у меня нет братишки. Менің укам йоқ. У меня есть братишка. Менің укам бор. Йоки дядя. Тоға йоки амаки сузы. У меня нет дяди. Менің тоғам йоқ. У меня есть дядя. Менің тоғам бор. Демак, бу икінчі койдайды. Агер сізге ushbu qoida tushunarli bo'lsa, siz ham 3 ta so'z bilan o'z misolingizni ushbu video ostiga yozib qoldiring. Siz rus tilini qisqa vaqtda o'rganishni istaysizmi? Biz aynan siz uchun 2 oylik tezkor kursimizga qabulni ochdik. Darslar har kuni bo'ladi. Darslarga siz o'zingizga ma'qul bo'lgan vaqtda kirishingiz mumkin. Bundan tashqari, ko'plab qulayliklar mavjud. Eng asosiysi, hozir tezkor kursimizga 50% chegirma ketyapti. Agar siz ham rus tilini qisqa vaqtda o'rganishni istasangiz, ushbu ekraningizdagi raqamning Telegramiga tezkor kurs deb yozing va o'z joyingizni egallang. 3-chi qoidamiz. Agarda morskoy roddagi so'zlarimiz yumshatish belgisi bilan tugagan bo'lsa, masalan, kalendarь, преподаватель, словарь, u holatda yumshatish belgisi ya harfiga aylanib ketib, yo'q deb aytishda ishlatiladi. Masalan, у меня нет календаря. Meni taqvimim yo'q.
У меня есть календарь. Мені тақвымым бор. У меня нет словаря. Менің лұғатым йоқ. У меня есть словарь. Менің лұғатым бор. У меня нет преподавателя. Менің ұстазым йоқ. У меня есть преподаватель. Менің ұстазым бор. Демак, агар сізге қойда чунарли болса, онда сіз хам учта мысалингізні ушбу видео остыге язып қолдырин. Агар да сізге ушбу видео мақул келген болса, албатта видео дарсликке лайк тугмасыны босышны унутмайн. Итбарингіз учун рахмат, соқ саламат болин.